Tez-tez tepmaysizmi? Oyog'ingdagi tuflini kim olib bergan? Dadam olib bergan. A yirtilib qolsa nima qilasan? Dadam olib beradi. Ko'rdingmi? Mani oyoq kiyimim yirtilsa, olib beradigan dadam yo'q. Shuning uchun tepmayapman. Ma. Goh shunday paytim keladi, sizga bir gap aytkim keladi. Qurisin ko'ngilning ko'chasi demang, yoshligimga qaytkim keladi.